Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah ma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, ulug mübarek ayda çindir iman, ihlas, itikad bilen kılınırken barcha ibadetlerimizni yaratgan huzurida bir riyo bir nuqson qabul eylesin. Allah subhanahu ve teala bu ayını bizge hayr-ı sahavat ayı kılıp verdi. Allah teala bendelerini yaratar iken kimnidir boy qildi, kimnidir o'rta hol, kimni esa faqirona hayotga Alloh taolo o'zi munosib ko'rdi. Bu esa ayni Ramazon kunlarida mehrga, muruvvatga muhtoj bo'lgan kishilarga mana shunday yaxshiliklar ulashishga imkoniyat oyi deb aytyapmiz. Suhbatimizdan anglagan bo'lsangiz, mana shu mehr, muruvvat, xayr-saxovat oyida Alloh subhanahu va taolo boylarning zimmasiga farz qilgan zakot ibodati xususida suhbatlashishni niyat qilganmiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mazmun mohiyatini siz azizlarga yanada kengroq yoritish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari ustoz Xomidjon domla Ishmatbekovni taklif etganmiz. Ustoz, assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Xush kelibsiz. Alloh taolo qilayotgan hamma xayrli ishlaringizga o'zi yordamchi bo'lsin. Biz yaxshi bilamizki, o'rtadagi tafovutni muvofiqlashtirish uchun Alloh subhanahu va taolo zakot ibodatini farz qilgan. Mana shu zakot ibodatidan ko'zlangan maqsadlar, umuman olganda mu'min musulmonlarning hayotida zakotning ahamiyati haqida suhbatlashsak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Dar hakikat, zakat bu İslam arkanlarından bir hisoblanadi. Allah subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'ni ko'plab joylarida zakatını farz ekanligini ta'kidlagan. Aqimus salata ve atuz zakata. Namazını qoyim qilinglar va zakotni ado etinglar deydi. Mana shu oyat karima zakotning farz ekanligiga dalolat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarining birida islom dini 5 ta arkonga bino qilingandir deb, mana shu 5 ta arkondan biri zakot ekanligini ta'kidlaganlar. Va payg'ambar alayhisolamning davrlaridan beri shu paytgacha musulmonlar zakotning İslam arkonlaridan biri ekanligi, zakot farzi bor ekanligini e'tirof etib kelishgan butun mu'min musulmonlar ummat bunga ijmo qilgan. Mana shu dalillar bilan demak, zakotning farz ekanligi kelib chiqadi. Endi aynan zakot ibodatini Ramazon sharifda ado etilishligi bu Ramazonning fazilatlik qilingan amallarga savoblar ko'p berilishligi jihatidan mana shu ko'pchilikni zakotlarini Ramazonda berishga odatlanib qolishliklariga sabab bo'lgan. Aslida bu zakot yilda bir marta chiqariladigan, qaysi vaqtda inson boy bo'lsa, o'sha vaqtdan keyin, bir yildan keyin aynan o'sha vaqtda zakot zimmasiga farz bo'ladigan ibodat. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Qur'oni Karimda shunday xitob qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Xuz min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha va salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, siz sahobalardan boylarining bergan zakotlarini qabul qilib oling va ularning haqqiga duo qiling. Zero sizning duoingiz ular uchun bir sakinatdir deb marhamat qilgan. Mana shu oyatda ham demak zakotning farz ekanligi kelib chiqyapti. Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'sha davrdagi boy badavlat kishilarning zakot bermoqligini talab etganlar va o'shalar zakotlarini demak jamlab Payg'ambar alayhisolatu vasallamga olib kelib berganliklari mana tarix kitoblarida ma'lum. Endi bu zakotning farz ekanligi shartlariga bog'liq. Qachon inson zakot beradi desak, boy bo'lsa zakot beradi. Ya'ni zakot ibodati har bir mu'min musulmonning zimmasiga farz emas, balki ma'lum miqdordagi mablag'ga ega bo'lgan boy kishilarning zimmasiga farzdir. Bu boylikni chegarasini otini nisob deyiladi. Ya'ni o'sha bir o'lcham.
ma'lum bir mablag'ga ega bo'lgandan keyin zakot berishlik farz bo'ladi. O'sha ma'lum chegara nisob hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mollarning turiga qarab turib, uning nisobini ham tayin qilib berganlar. Misol uchun tilloning nisobi 20 misqol, kumushning nisobi 200 dirham deyilgan. Ya'ni bularni hozirgi bizda gram, kilogram bilan o'lchaganda shunga qiyos qiladigan bo'lsak, demak, tilloning nisobi 85 gramga to'g'ri keladi. Demak, kimda 85 gram tillo bo'lsa, demak, bu odamda nisob bor ekan, bu odam demak zakot berishi zimmasiga farz bo'lar ekan. Yoki kumush 200 dirham, kumush hozirgi bizni gramimizda demak 590 gram deyiladi. 590 gram kumushi bor odam demak boy odam hisoblanadi. Nisobga yetgan moli va bu odam o'sha nisobga yetgan molidan zakot berishi farz bo'ladi. Ikkinchi sharti o'sha mol bir yil davomida qo'lda turgan bo'lish kerak. Bugun o'sha 85 gram tilloga ega bo'lgan odam bugunoq buning zakotini berishi farz emas. Balki bu bir yil davomida qo'lida turishi kerak. Ya'ni qo'lda turdi deganda balki u 85 gramni yil davomida zarurati uchun yeyishi, ichishi, kiyishi, bola chaqasi, xayru sadaqoti uchun ishlatib borib, keyingi yil shu vaqt kelguncha u balki yarmiga, balki undan ko'p kamayib ketib qolishi mumkin. Unda bu odam zakot bermaydi. Lekin o'sha tillosi yoki kumushi qo'lida tursa, undan tashqari yana mablag'lari bo'lib yoki shuni o'zini ishlatganda ham o'rni to'lib turib, keyingi yilga ham shu 85 gram tillo ortib qolsa, demak bu odam endi o'sha paytda zakotini berishi farz bo'ladi. Demak, sharti o'sha qo'lidagi ortiqcha mablag'i nisob miqdoridagi mol-mulki bir yil davomida hojatidan tashqari tarzda undan har qancha foydalangan taqdirda ham u kamaymay, balki unga qo'shilib o'sha qiymatda yoki o'sha qiymatdan ortiq holatda tursa, bunda zakot berishligi farz bo'ladi. Endi undan tashqari tijorat mollari bo'lishi mumkin yoki mana bu chorva mollari, mana bular ham demak zakot beriladigan mollar turiga kiradi. Misol uchun o'sha chorva mollarini har biri qo'y, echki, qora mol, tuya, hattoki otlardan ham nisobini belgilangan. O'shalardan chiqariladigan zakot qiymatlarini, miqdorlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bayon qilib berganlar. Demak, mana shu jihatlari bilan zakot ham o'sha bir islomning arkoni o'laroq mu'min musulmonlarga farz qilingan ibodatdir. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ الله yo'lida mollarini ihson qiluvchilar savobining misoli go'yo bir donga o'xshaydiki, u har bir boshog'ida 100 tadan doni bo'lgan 7 ta boshoqni undirib chiqaradi. Alloh xohlagan kishilarga savobini yanada ko'paytirib beradi. Alloh karami keng va bilimdon zotdir. Baqara surasi 261 oyat. Umuman olganda mana shu moliyaviy bo'lgan ibodatni turlari ham mavjud. Mana shu zakot ibodatni turlari haqida ham aytib bersangiz. Zakot o'zi aslida umumiy ma'noda sadaqa deyiladi. Ya'ni buni turlari
juda ham ko'p. Misol uchun hozir biz zakotning turlari deganda mol nuqtai nazardan turlarini aytdik. Mana tillodan zakot chiqarilish, kumushdan zakot chiqariladi yoki chorva mollarini turiga qarab qo'y, echki, qora mol, tuya, otga nisbatan zakot chiqarishlik bor. Bularning har birini nisobi alohida-alohida bir-biridan farq qiladigan holatda belgilangan. Hattoki ularni zakot chiqarish muddatlari ham misol uchun hozir tilloni aytdik, yilda bir marta chiqariladi. Bir yil to'lgandan keyin chiqaradi dedik. Qora mollarda soniga qarab. Qo'yning boshi 40 taga yetganda zakot chiqariladi. 40 taga yetmaguncha unda zakot yo'q. Yoki qora molniki 30 taga yetguncha, tuyaniki 5 taga yetguncha zakot yo'q. Yetgandan keyin zakot beriladi va undan beriladigan zakotni ham qiymatlari har xil. Undan tashqari u qora mollarda zakot berishligi nafaqat u boshi yetganda, balki yaylovda o'zlari o'tlab yurishligiga qarab ham zakot beriladigan, berilmaydigan mol turlariga ajratiladi. Misol uchun o'sha 40 ta qo'y yil davomida yaylovda o'zi o'tlab, o'zi ko'payib yuradigan bo'lsa 40 ta qo'y, mana bundan zakot chiqariladi bitta qo'yga. Lekin uyida boqib, shahar sharoitida yemlab boqadigan bo'lsa, ularni soniga qarab turib zakot berilmaydi. Balki bular endi agarki buni sotib bu daromad manbai sifatida boqayotgan bo'lsa, buni tijorat moli sifatida uni alohida zakotga qiymatidan chiqarish holatlari bor. Undan tashqari mana ekin tikinlardan chiqariladigan zakot bor. Ushur sadaqalasi deymiz. Misol uchun don-dundan yoki bog'roqlardagi meva, yong'oq, shunga o'xshagan misol uchun bodom, danak, mana shunga o'xshaganlardan ham zakot chiqariladi. Lekin bularning zakoti hosil yig'ilgan vaqtda chiqariladi. Agar yilda bir marta hosil olsa, bir marta zakot beradi. Agar ikki marta hosil olsa, ikki marta zakot beradi. Demak, bularga yil to'lishi shart emas, balki hosili pishib yetilganda, hosilini yig'ishtirgan vaqtida zakot beriladi. Beradigan qiymati ham, miqdori ham o'ziga xos. Ushur deyiladi. Ondan biri beriladi. Yuqoridagi boy aytganimizdek, tillo kumushlardan 40 dan biri berilsa, bularda 10 dan biri beriladi. Agar bular o'sha don-dunlar yomg'ir suvi bilan larmi yillarda yetishtirilgan bo'lsa, 10 dan biri beriladi. Agar uni mehnat qilib, ariq qazib, suv chiqarib, unga o'g'it solib, unga mehnat qilib yetishtirilgan bo'lsa, unda nisfu ushur deydi, 20 dan biri beriladi. Ya'ni insonni xizmati, mehnati inobatga olinib, yetishtirgan mahsulotidan 20 dan biri, ya'ni ozroq qismi berilishligi. Ya'ni mana shunday zakotni turlari ham turiga qarab, uning muddati, beriladigan zakot chiqariladigan qiymati demak o'zgarib boraveradi. Endi bu zakot hozir aytganlarimiz zakot beruvchiga bo'lgan shartlar bo'lsa, endi bu zakotni kimga beradi? Oluvchilar kimlar degan masala ham bor. Albatta buni ham ana Alloh subhanahu va taolo o'zini kalomi Qur'oni Karimda ochiq oydin bayon qilib qo'ygan. Surai Tavba deyiladi. Tavba surasida 60-oyatida Alloh taolo marhamat qilganki, A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum fi riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Faridatan minalloh wallohu alimun hakim. Albatta sadaqotlar, ya'ni zakotlar beriladigan kishilar bular miskinlar, faqirlar, zakot yig'ishga mutasaddi qilingan omillar, islom diniga qalblari moyil bo'lib turgan g'ayri dinlar, bo'ynilari qullikda bo'lib, o'zlarini qullikdan ozod qilish uchun harakatda bo'lgan qullar, qarzdor kishilar, ehtiyoji uchun birovlardan qarz olib, qarzga botib qolgan kishilar, Alloh yo'lida yurganlar, Alloh taoloni dinini xizmatida, Alloh taoloni ibodatini ado etish yo'lida, Alloh taoloni ilmini o'qish yo'lida yurganlar borki, mana bularni fi sabilillah deydi. Mana bularga va musofirlarga, ibn sabil degani o'zini vatanidan uzoqqa ketib, o'sha yerdan vataniga qaytib kelishga mablag' topa olmayotgan kishilarga bu zakotlar beriladi.
Allah Teala bunu farz kıldı. Allah Teala ilimli, hikmetli zattır dedi. Demek hazır biz 8'te taifanı sana buttik. Fakir, miskin, zakat yığışka amil bugün kişiler, kalpleri İslam dinine mail bugün gayri dinler ve boynuları kullikte bugün kişiler, kullikten özünü özü azat kılıç hareketi yürgen kişiler, karzdarlar ve Allah yolu da yürgen, Allah Teala'nın dinine, Allah Teala'nın ilmini okuşke, Allah'ın ibadetini ada içki yürgenler ve sonrası demek o şey musafirler. Başka yurtlarga borib, u yerda demak safarda yurib, uyiga qaytishga mablag'i bo'lmagan kishilar. Mana shu 8 toifani Alloh taolo Qur'onda zakot olishga haqlilar deb bayon qilgan. Lekin mana shu 8 toifadan hozirgi kunimizda dinga moyil bo'lgan g'ayri dinlar degan toifa chiqarib yuborilgan. Buni Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida islomni keng yoyilganidan keyin xohlagan odam islom diniga kirib xohlagan odam bunga kirmaslik ixtiyori paydo bo'lgandan keyin ularni endi dinga moyil qilishlik uchun zakot berishlik yo'q deb bunday toifaga bermaslikni o'sha paytda qarorini qilganlar va shu paytgacha ulamolar mana shu gapga binoan o'sha qalblari dinga moyil bo'lgan g'ayri dinlarga berishlikni bekor qilganlar. Ya'ni musulmon bo'lmagan odamga zakot berilmaydi. Bu bitta toifa chiqib ketdi. Ikkinchisi qullar. Biz alhamdulillah hozir zamonaviy dunyoda yashayapmiz. Quldorchilik tugaganiga 100 yildan oshib ketdi. Hozir qullik yo'q. Balki aksincha o'sha qul qilib odamlarni sotib yuborishlik bu jinoyat deb butun dunyoda unga qaralyapti. Jinoiy jazo belgilangan odam savdosiga. Demak, birovni birov qul qilib ishlatishligi, qul qilib sotishligi zamonasi ortda qolgan. Demak, unday qullar butun yer yuzida bo'lmaganligi uchun u qullarga ham zakot berishlik yo'q, qullik toifasi ham chiqib ketdi. Demak, qolgan toifalar mavjud. Mana shularga demak zakot berilishligini ana Qur'oni Karim bizlarga bayon qilyapti. Mol mulk sadaqa qilish bilan zinhor kamaymaydi. Hadis sharifdan. Aynan bu nisob har yili o'zgarib turadi. Ya'ni o'sha kimlarni boy deb atay olamiz, umuman shariatda bu haqida nimalar deyilgan va bu yilgi nisob haqida ham aytib bersangiz. Albatta, O'zbekiston musulmonlar idorasi har yilgidek bu yil ham demak zakotni nisobini, fitr sadaqasi, fidya nisoblarini albatta aniqlab mo'min musulmonlar uchun mana e'lon qilib taqdim qildi. O'zbekiston musulmonlari idorasi o'sha zakotni pul, mablag' yoki tijorat moli yoki tillo, kumush ko'rinishdagi mol-mulklardan tillo nisobida zakot chiqarishlikni odat qilganmiz. Ya'ni yuqorida aytib o'tdik, tilloning nisobi 85 gram bo'lsa, mana bu yil shu 85 gram tilloni bozordagi narxidan kelib chiqib nisob belgilandi. Demak, bu yil O'zbekiston musulmonlar idorasi tilloning nisobi, tijorat moli, naqd pullari 40 million so'm qiymatga ega bo'lganlarga zakot farz bo'ladi degan demak e'lonni berdik. Demak, bu yilgi zakot nisobi 40 million. Mana shu 40 milliondan 40 tan biri, boshqacha aytadigan bo'lsak, 2.5% zakot niyatda chiqarilish kerak. Va o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek zakot berilishlikka haqdor bo'lgan, zakot olishga haqdor bo'lgan voyaga 6 toifa odamlarni biriga berilishligi lozim bo'ladi. Fitr sadaqasi ham xuddi shunday. O'zbekiston musulmonlar idorasi bu yil fitr sadaqasini e'lon qildi. Ma'lumki, fitr sadaqasi 4 ta mahsulotdan shuni qiymatidan beriladi. Arpadan, bug'doydan, mayizdan va xurmodan. Ularni ham qiymati bor. Arpadan 4 kilo, bug'doydan 2 kilo, mayizdan 2 kilo, xurmodan 4 kilo. Mana shu nisob. Demak, kim fitr sadaqa bermoqchi bo'lsa, 4 kilo xurmoni yoki 2 kilo mayiz yoki 2 kilo bug'doy yoki 4 kilo arpani muhtojga, kambag'alga bersa, fitr sadaqasini ado etgan bo'ladi. Endi bizning Hanafiy mazhabimizning o'ziga xos bir xususiyati, bu ham bo'lsa shu insonlarga manfaat nuqtai nazaridan shunday qonun qoidasi borki,
o'sha mahsulotlarni aynan o'zini emas, balki uni qiymatini bersa ham zakot ado bo'ladi deyiladi. Misol uchun o'sha arpani hech kim uyiga olib borib, uni yanchib arpa uni qilmaydi, yoki bug'doyni olib borib tegirmonda torttirish hozir imkoniyati yo'q. Misol uchun bozorda bemalol unni sotib olish imkoniyati bor uni o'rniga. Shuning uchun ham buni qiymatini bersa, qiymati ko'proq o'sha oluvchiga manfaat yetadi. Balki u olgan mablag'iga bug'doy emas, non olib yer. Yoki boshqa bir shirinlik, yoki kiyim-kechak ishlatar. Ya'ni o'zini ehtiyojiga, zaruratiga ishlatishligi osonroq, foydaliroq bo'lganligi uchun o'sha mahsulotlarni aynan o'zini emas, balki uni qiymatini pul ko'rinishda berishligini bizning mazhabimiz ma'qullagan. Shuning uchun O'zbekiston musulmonlar idorasi mana shu mutasaddi xodimlar tushib bozordagi bugungi kundagi arpa, bug'doy, mayiz va xurmoning narxlarini o'rganib chiqishdi-da. 4 kilo arpa 5000 so'mdan 20000 so'm bo'lishligini, 2 kilo bug'doy kilosi 7000 so'mdan 14000 so'm bo'lishligini, mayizlarning kilosi 55000 so'mdan 2 kilosi 110000 so'm bo'lishligini va xurmolarni demak 45000 so'mdan kilosi 4 kilosi 180000 so'm bo'lishligini aniqlashdi. Va mana shuni demak diniy idoramiz fitr sadaqasining miqdori deb belgiladi. Kim qurbi yetsa, fitr sadaqasini kishi boshiga 20000 so'mdan bersin. Kim undan qodir bo'lmasa, ana bug'doydan 14000 so'mdan bersin. 2 kilo bug'doyning qiymati 14000 so'm. Lekin zakot berib yuradigan, zakot berishga qodir bo'lgan boylar ana mayizni qiymatidan bersin. 2 kilosi 110000 so'm. Bir kishiga fitr sadaqasi 110000 so'm. Yoki xurmoniki 180000 so'm. O'sha oluvchi kambag'alga, muhtojga, miskinga foyda bo'lsin desa, ana kishi boshiga 180000 so'mdan bersin, shunga yarasha savobga ega bo'ladi. Endi yana bitta fidya degan tushuncha bor. Bu roza tuta olmaydigan keksa otaxonlarimiz, onaxonlarimiz bor. Mana bularni roza tutmasligini evaziga fidya berishligini shariatimiz joriy qilgan. O'sha fidyani ham qiymatini demak, diniy idoramiz fatvo hay'ati e'lon qildi. Boyaga aytgan 4 ta mahsulot. Bizning fiqh kitoblarimizda fidya ayni fitrning qiymatidir deyilgan. Demak, boyaga 4 ta mahsulot, arpa, bug'doy, xurmo, mayizni mana aytdik, qiymatini, bozorgi narxini 2 kilo, 4 kilodan xohlaganiga, kimga qaysinga qurbi yetadigan bo'lsa, o'sha ro'za tuta olmaydigan keksa ota-onaxonlarni o'rnidan farzandlari yoki o'zlari bir kuniga fitr sadaqasini qiymatida 30 kun ro'zaga 30 ta miskinga shuni bersalar, demak, zimmalaridagi ro'zani ado etgan, bo'yinlaridan soqit qilgan bo'ladilar va fidyani ado etgan bo'ladilar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Sadaqallahul azim. Bas kimki zakat va sadaqatlarni bersa va Allohdan qo'rqsa hamda go'zal narsani tasdiq etsa, bas unga osonlikni muyassar qilamiz. Layl surasi 5-6, 7-chi oyatlar. Mana shu zakotning hikmatlari, ahamiyatlari haqida ham aytib bersangiz. Dar haqiqat har bir ibodatni zamirida olam-olam hikmat bor. Alloh taolo bizga qaysi bir ibodatni buyurgan bo'lsa, u namozmi, zakotmi, ro'zami, hajmi, albatta uni tagida bizga olam-olam manfaat yetadi. Xususan mana shu zakot ibodatida ham Alloh taolo boylarga zakot berishini buyurar ekan, bunda o'sha insonda bir yaxshi bir saxovat degan, odamlarga, kambag'allarga bir qayishish, mehr-muruvvat degan go'zal bir fazilatni paydo qilishlik uchun buyurgan. Odamiki inson
qo'lidagi molidan kambag'allarga, muhtojlarga sadaqa, ihson yoki zakot qilib chiqarib berar ekan, u o'zidan, dilidan shu ishidan quvonadi. Ya'ni xayr-u saxovatlik qilishlikka rag'bati ortadi. Balki undagi bir baxillik, ziqnalik, xasislik degan illatlardan forig' bo'ladi, qutiladi. Ya'ni insonda shunaqa bir xayr-u saxovatlik fazilatini paydo qilishlik uchun Alloh taolo shu zakotni farz qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo aytgan: "Xud min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha." Ularni zakotlarni qabul qilib olib, ularni poklang deydi. Demak, zakotda poklovchilik xususiyati bor. O'z nomidan zakot bu poklash degan ma'noni bildiradi. Nimani poklaydi desak, avvalo shu molimizni poklaydi. Bizni bir yil davomida yig'gan, nisobga yetgan molimizni 40dan birini kambag'alga bersak, bizni qo'limizdagi molimiz kiridan tozalanib qoldi. Ya'ni o'sha joydagi kambag'alning haqini biz chiqarib yubordik. Birovni haqqi qoladi. Bu mol sof, hammasi o'zimizniki bo'ldi. Agar shuni zakotini bermasa, o'sha kambag'alning haqqi shu yerda turgan bo'ladi, bilib bilmasdan kambag'alning haqini yeb qo'ygan bo'ladi. Bu esa shu molning kiri, egasiga halol bo'lmagan qismi. Ana o'sha egasiga halol bo'lmagan qismini chiqarib yuborishlikni zakot deyiladi, go'yoki qolgan molini shu bilan poklab oldi. Yana bir ma'nosi o'sish degan ma'no bor. Ya'ni zakot berish bilan mol kamaymaydi, aksincha mol o'sadi, ko'payadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam qasam ichib aytganlar. Qasam ichib aytaman. Shuni yaxshilab bilib olinglarki, hech qachon mol sadaqa qilishlik bilan, zakot berishlik bilan kamaymaydi deganlar. Bizning nazarimizda bir molimizni 40dan birini berib yuborsak, bir qismi ketdi, 39 qismi qoldi deyishimiz mumkin, lekin Alloh taolo unga baraka beradi. Balki o'sha bir qismini o'rnini 1000 chandon qilib bizga qaytarib berishligini va'da qilgan. Qur'oni Karimda buni bitta misol bilan keltiradiki, bir bug'doyning donini yerga qadasangiz, undan 7ta boshoq unib chiqadi. Va har bir boshoqda 100tadan 700ta don tugadi. Ya'ni bitta donimiz 700 barobar ko'paydi. Alloh taolo sizlarni ham qilgan infoq ihsoninglar, bergan zakotinglarni o'rnini xuddi mana shunday 700 barobar, balki undan-da ko'proq qilib sizlarga qaytarib beradi degan va'dasi bor. Shuning uchun zakot berishdan boylar qo'rqmasligi kerak. Balki ko'p mollardan chiqayotgan zakot miqdori ham ko'p tuyulishi mumkin. Lekin zakot beruvchiniki emas edi. Balki boshqa faqir, kambag'al, muhtojlarni haqqini Alloh taolo bu boyga qo'shib berayotgan edi. Shuni endi bir yilda chiqarib o'z egalariga tarqatishga Alloh buyurdimi? Berayotganda shunday bir xursand bo'lib, minnatdorchilik, mamnuniyat bilan bersinki, ertaga Alloh taolo shu bergan zakotini o'rnini 700 barobar qilib qaytarishligini va'da qilgan. Demak, zakotning bitta ma'nosi o'sish degan ma'noni bildirar ekan. Demak, iqtisodiy tomondan buni manfaatini mana aytib o'tyapmiz. Axloqiy tomondan manfaatini aytib o'tyapmiz. Insonning axloqini go'zallashtiradi, saxovat degan fazilatni jalb qiladi, xasislik, baxillik, ziqnalik degan illatni daf qiladi. Mana bu axloqiy tomondan. Endi ijtimoiy manfaati nima desak, boy bilan kambag'alning o'rtasida do'stona bir munosabatni paydo qiladi. Boy odam o'zining molidan zakotini olib borib, kambag'alning eshigini taqillatib, "Men sizga mana haqqingizni olib keldim. Alloh taolo meni molimga kiritgan, bergan haqqini mana sizga olib kelib beryapman" desa, u kambag'al ham xursand bo'lib, "Meni haqqimga xiyonat qilmabdi. Bu boyga Alloh bergan molidagi mening haqqimni ajratib olib kelib berayotgan ekan" deb xursand bo'lib duo qilib haqqiga, molingizga ham, joningizga ham baraka bersin deb duo qilib qabul qilib olsa, mana bu ikkita tarafni o'rtasida bir qalban bir ulfat, mehr muhabbat paydo bo'ladi. Demak, mana shunaqa jamiyatimizda Alloh taolo kimlarnidir boy, kimlarnidir kambag'al, kimlarnidir hojat baror, kimlarnidir muhtoj qilib yaratgan bo'lsa, o'sha hojat baror bilan muhtojni bir-biriga zakot orqali bog'layapti. Kambag'al bilan boyning o'rtasida zakot orqali aloqani tiklayapti. Natijada bularning o'rtasidagi mana shunday aloqalar yaxshi holatda, do'stona, birodarchilik holatida namoyon bo'lishligida albatta zakotni o'rni bor. Bundan-da boshqa
Yani Allah Teala biz bilmeyen köplab hikmetlerini, faziletlerini bu zekat ibadeti de demek yaşırıp koygen ve bana şu zekat köp yakşiliklerine sebep oladı. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير صدق الله العظيم Sadaqalaringizni agar oshkora bersangiz juda yaxshi. Bordi-yu kambag'allarga pinhona bersangiz, o'zingiz uchun yanada yaxshiroqdir. Va u gunohlaringizdan o'tar. Alloh qilayotgan barcha ishlaringizdan xabardordir. Baqara surasi 271-oyat. Ustoz, katta rahmat. Alloh taolo barcha olib borayotgan xayrli ishingizda o'zi yoru madadkor bo'lsin. Alloh taolo mana shunday xayrli saxovatli ishlarni ko'p qilishda Alloh taolo sizga kuch quvvatlar ato aylasin. Rahmat sizga ham ko'rsatuvga taklifingiz uchun va bugungi ko'rsatuvlarni butun xalqimizga, umum musulmonlarga manfaatli bo'lmoqligini o'zi nasib roz qilsin. Aziz yurtdoshlar, moli nisobga yetgan har bir mu'min musulmonning zimmasida bo'lgan ulug' ibodat zakot mavzusida suhbat qildik. Alloh taolo hammalarimizni mana shunday xayri saxovatli kishilar va zakotga qodir bo'lganimizda esa zakot beruvchilardan bo'lishimizni Alloh barchamizga nasib etsin. Ishonch bilan, umid bilan qilayotgan har bir xayrli ishlarimizda, ibodatlarimizda yaratgan huzurida qabul etsin. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz, balki ko'rishguncha deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.